Assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar, podpichlar, hammangiz yaxshi va kayfiyat. Aynan buyurni tongi, buyurni ertalabki. Azizlar, qor juda ham ajoyib bo'lyapti. Qor bomba bo'lib turibdi, bomba. Ana qor, mana qor, ko'rdingmi? Qor dahshat. Mashinalar zo'rg'a yuribdi, zo'rg'a. Azizlar, dekabr kuni Buyurni bobomiz haykalida chokki konsert qo'yamiz, xudo xolasa. Kelinglar, Anvarbek Matburotov, Suray Abdullayev va xizmatingizda bo'ladi. Chiroyli dekoratsiyalar, aynan sovg'alar topshiramiz, 20 ta telefon. Smart 7 telefonlar 20 ta muxlisimizga topshiramiz. Kim ko'p aloqa chiqqan 1263 taksi xizmati mijozlariga kim ko'p telefon qilgan bo'lsa, 2 oy davomida bomba qilamiz azizlar. Shu qo'yib aytaman sizga. Snovim godim. Sizni stupayshim. Snovim godim.